Ko'pincha haydovchilar tomonidan yo'llanayotgan savollar orasida avtomobil yo'llaridagi svetoforlarda nosozliklar kuzatilishi oqibatida yoki yo'lning qaysidir qismida ta'mirlashlar olib borilayotgan vaqtida xavfsiz harakat tashkil etilmaganligi oqibatida, shuningdek tegishli joylarda oldindan ogohlantiruvchi axborot beruvchi yo'l belgilari o'rnatilmasligi oqibatida yo'l transport hodisasi sodir bo'ladigan bo'lsa, aynan o'sha yo'lga mas'ul bo'lgan korxona yoki idoraning mansabdor shaxslariga nisbatan qanaqadir jazo choralari qo'llaniladimi degan savollar ko'plab beriladi. Ushbu savollarga qisqa tarzda javob berib o'tamiz. O'zbekiston Respublikasining yo'l harakati to'g'risidagi 900-sonli qonuni qabul qilingan. Ushbu qonun 2024-yil 21-iyul kuni kuchga kirdi. Mazkur qonun bilan yo'l egasining huquq va majburiyatlari aniq qilib belgilab berildi. Ya'ni bundan avvalgi qonun hozirda kuchini yo'qotgan 2013-yildagi 348-sonli qonunda yo'l egasining huquqi hamda majburiyatlari belgilanmagan edi. Hozirgi 900-sonli yo'l harakati to'g'risidagi qonunda yo'l egasining huquqi hamda majburiyatlari aniq qilib ko'rsatilib belgilab berildi. Unga ko'ra, yo'llarda yo'l harakatini tashkil etuvchi texnik vositalarni o'rnatish, almashtirish, olib tashlash, ularga texnik jihatdan xizmat ko'rsatish, shuningdek, ta'mirlashlarni olib borish, yo'l harakati ishtirokchilarining xavfsizligini ta'minlash, yo'l harakati ishtirokchilariga xavf tug'diradigan joylarda tegishli ogohlantiruvchi, yo'nalish ko'rsatuvchi texnik vositalarni o'rnatishlari yo'l egasining majburiyati ekanligi aniq qilib ko'rsatilgan. Xo'sh, ushbu majburiyatlarni bajarmaslik qanday oqibatlarga olib keladi? O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 147-moddasi 2-qismiga ko'ra, yo'l belgilarini o'rnatish, yo'llarni, yo'l inshootlarini harakat uchun xavfsiz holda saqlash qoidalarini buzish yoki yo'lning ayrim qismlaridan foydalanish harakat xavfsizligiga tahdid etadigan paytda ularda harakatni o'z vaqtida cheklash yoki taqiqlash choralarini ko'rmaslik, shuningdek, yo'l harakatini tashkil etish talablarini bajarmaslik mansabdor shaxslarga bazaviy hisoblash miqdorining 15 baravari miqdorida jarima qo'llanilishiga sabab bo'ladi.